أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده تعالى حمد الشاكرين ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحابته ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا واجعلنا من الراشدين آمين. أما بعد، فقال المصنف رحمه الله تعالى: باب المعدن. Madan Allah Taala ziminning ichida yaratib etgan, lekin ziminning jinsidan bo'lmagan modda. Masalan, oltin, kumush, temir, qo'g'ishon, shunday narsalar. Madan mo zakat qiladigan boyliqlardan. Qala muslimun aw dhimmiyun wajada ma'dina dhahabin aw fiddatin aw hadidin aw rasasin aw nuhasin fi ardi 'ashrin aw kharajin فَخُمُسُهُ فَيْءٌ وَالْبَاقِي لَهُ. Müslüman bilan kafirni ayırmadı. Müslüman bolsun, şu İslam devletindeki ehli zimma kafirlerden bulab qalsın, öşür zemin olsun, xaraj zemin olsun, bunun farkı yok. Aşında bir madan kan baylıklarını tepib alsa, bunun 5'ten birisi, yani 20% fey. Qalan 80%'de Erbatul Ahmas tepib algan kişiye ganimet. Muslimun aw dhimmiyun vajada ma'dina zahabin. Altın tapsın şu kandan, yaki kumush, yaki temir, yaki rasas diyen qo'g'ishon, aw nuhas diyen tosh, mes diyendek narsalar. Bu bir misal tariqasida atab qo'ydi. Undan boshqa açık narsa var. Fi ardi 'ashrin aw kharajin. Öşür zemini olsun, xaraj zemini olsun. Fa khumusuhu fey'un. 20% fey. Yani fey deyişte bir yerde bu zakat sarf kılındıgan joylari sarf kılınmaydı. Maliye Ministerligining şu fey bölümüge koyulmaz bu ne demek? Yani zakatını algan malını zakat idaresi koymaz. Zakat idaresi o neçe bölüyordu. Altın gümüşünün, tavarının, çarımalının, ziraatının, yani biz nasıl der? Yani bu fey. Fey diyen kapırlar uruşmayla algan narsının fey oldu. Yani bu fey ise o da değil. Serp kılınışta fey, ne mi ki serp kılınsa, muşumuşunda serp kılındı. Yani fey diyen kayıt isteyen bulduğu, feyn fa'u, feynnallahu gafur rahim. Kapırlarının koldan Müslümanların kolu qaytqan mal-mulk degan fey. Bu urush qilmay, aslında qaytib qalsa fey oldu. Urush qilmaydan taslim bo'libman mana alay degan musham bo'lsa fey oldu. Lekin urush qilib olgan bo'lsa g'anim oldu. Yani ijafi xaylin degan bu atchab turib, urushib, andasa olju g'anima. Lekin urush bo'lmay, shani olaman desa bo'ldi deb taslim bo'lib chiqsa bu fey oldu. Muşu ziminden tepib algan kan baylıklarımı fey demek için. Nima uchun? Müslümanların kolda bir zimin yoktu. Yani futuhat kıldı, ziminliği yoldu bu. Xuddi bu kafirning koldan bizga olca, urush kuch sarf qilmaylar, olca tushgan narsada demek için. Vel baqi lahu 80% al-arba'atul ahmas tepib algan kishiga. Ham tepib algan kishi Müslüman olsun, zimmi olsun dedi. Şu zimmi mi? İslam diyarda bir fukra sütüde biz ona amallık verip, lahum malana da etraf kıygan bir fukra boğaçka. Aş tepuvası mı? Bizde okşaş muamele kıldıkemiz bu şu meselede. Kale sallallahu aleyhi ve sellem ve fir rakazil humus. Rakaz diyen söz ziminde mukim tuğan nasa diyen manda. Maden mu? Rakazdinki bir türü. Ya kömep koyulgan baylıklar mı kenzli olsa bu mu rakaz oldu. Maden olup kalsı mı bu mu rakaz oldu. Muş rakaz baylıkı da 20% kıldı o demek ki. Varrakazu yetenâvelul kenze vel ma'dine. Rakaz gelmiş söz kenzli mi yani insan kömep koyulgan mal dünya. Ma'din Allah Teala şu ziminin tiri yardım etken mal dünya olsun. Her ikisini öz içi oldu. Ma'dindeki adan degan muqim turishni bildirgan so'z. Jannat adnin. Li'anna ar-rakaza ibaratun amma ghiba fil ardi wa ukhfiya fiha. Rakaz degan
zaminning ichida ko'z ko'rmaydigan shaklda o'rinlashtirilgan narsa. Va annahu mavjudun fil kanz wal ma'din. Bu mazmun kanzdimi va ma'dindimi bor. Kanz deganmi shu yerning astiga ko'mib qo'ygan boylik. Ma'dinmi Alloh taolo shu yerning astiga yaratib etgan boylik. Va li annaha kanat fi aydil kuffar. Nima uchun foyda bunda muomala qilamiz bunga yoki buni sarf qilgan o'rinni fay o'rinlari deb qaraymiz desa, chunki mush ziminlar, mush boyliqlar kofirlarning qo'lida. Va qad g'alabna alayha. Biz kofirlarning ustidan g'olib kelib, ularning qo'ldan tortib oldik. Fatakunu g'animatan va fiha al-khums. Bundan keyin bu g'animat o'lja hisob bo'ldi. Buningda 5dan biri keldi. Yani nefer, gaz, kaç taşınma, müzunda da doğmasın. Yok. Bunu setip varsa, sattan diken altın gümüş ya pul şekilde yanında zapas saklanıp durulan pul olsa, bir yıl ölse, onu da keşke yapırsın. Bu el-humus ayette şuna belgeletti. Ama ma efa'allahu ala rasulih min ehlil Kur'an felillahi ve rasuli ve lidil kurba ve letama ve mesakin ve sabil gelmiş ayet. Vel-vacidu kel-gânim. Şu kan baylıklarını tepip algan kişi, canda olacağın kişidek. Şunu tepip algan kişi, xuddi canda olacağın kişiye okşaş. Olacağın kişi 80% alıtığı. وَعَلَمَا أَنَّمَا غَنِمْتُمْ مِنْ شَيْءٍ فَأَنَّ لِلَّهِ خُمُسَهُ وَلِلرَّسُولِ وَلِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَابْنِ السَّبِيلِ. Yani Allah ve Resulü 5'ten birini aldım. Onun için 5'ten 4 kısmını şu mücahit alıttı. Felahul erba'atul akhmas. Bunda onun için aç tebi alın kişiye ganimet algan mücahit okşaşlam 5'ten 4 ülüşü tigido. Li'adamil muzahim. Bir de başka talışıdığan, bunun öyle hakkın batı dediğan, yani birisi bomballıkta. Qala ve in vecedahu fi darihi fela şey'e fihi. Özünün uyida yoki o'ylisidaydi, o'zining qo'rusining ichida, uyining ichida tepi bo'lib qolsa, hammasi o'zidan olib ketadi. 5dan 1 deb ayirmaydi. Li'annahu malakaha bi jami'i ajza'iha. Chunki shu uy tigi bilan shuningti. Val ma'dinu min ajza'iha. Ma'danmo shu uyning ostiki zaminning bir qismi. Ve kederke de vecedahu fi ardi. Şundakla özgü tava ziminde tepvasını okşaşıydı. Bu ardi deganında bağ bostanları, terilgiyaları, özünün mülkü aslidagi bazı yerli olup qalsa zimin. Şunun da tepip qalsımı özünün bulab ketidi deydi. Ve zekara fil cami' as-saghir yecibu fil ardi dunad-dar. Zahir vaydi qarash ikki xil chiqib qoldi. Cami sag'irda kelgan qarash o'xshash chiqmay qoldi. Va yuqorqisi bu zahir rivoyat boshqa kitoblarda kelgan. Masalan, al-asl deymiz yoki Jamil Kabirda kelgan qarash. Va Jami sag'irda uyda tepilib qolsa xumus, yani 20% to'lamaydi. Ziminida tepilib qolsa 20% to'laydi deb boshqasiroq keldi. Yani bu ikisinin farkı nima? Ennad dara melekaha bila maunatin asla. Bu uy o'zining qo'lda, o'zining mulki. Buning boy to'laydigan, o'shir to'laydigan gap yo'q, shunama. Yani tegidan buning unda chiqimi yo'q, to'limi yo'q bir mulk bu. O'shir to'lamaydi, xaraj to'lamaydi, zakatni to'lamaydigan. Vel ardu yajibu fiha al-ushr wal kharaj. Zimin bo'lib qolsa, buning ya o'shir to'laydi, ya xaraj to'laydi. Falam takhlu anil mu'an. Chiqimdan xoli emas. Undan ekan ziminida tepilib qolsa, bu chiqim to'laydigan bir zimin bo'lgan ekan 5dan 1ni to'laysiz deydi. Fayajibu fil ma'dina aydan. Undan keyin buning ziroat nimasi o'shirisini to'laydigan, ziroat to'lamasi xarajini to'laydigan bo'lgan ekan ma'din ya rakaz tepasimi aslında chiqimi bor bo'ladi. O'xshashlar demak. Yani qiyos qilyapti hozir. Yani o'shirilan xaraj ma'dan boyliqlarning 5dan 1ni to'lashni to'sab qolmaydi demak. Masalan, ziroat kirayotgan bir zimin bo'lsa, o'simning 10dan 1ni to'latadi.
Şu arlıqda şunun tigidillan bir kanbaylıqlar tepilib qalsa, ziraat nimasini to'laydigan bo'lgan ekan, buning 5dan 1ni to'laydi. Va qala Abu Yusuf va Muhammadun rahimahumullah yajibu fid-dari wal ardi. Abu Yusuf bilan Muhammad uyida ya qurusida yoki ziminda qalsa, shunga tavalan zimin bo'ldi ekan, shundan madan chiqib qalsa, rakaz chiqib qalsa 20% to'laydi. Chunki hadisda mutlaq shunda bayon qilgan. Va fir rakazil xumus. Rakaz bilan bo'ldi ekan 20% dedi. Bunda ya uyda tepilib qalsa to'lamaydi, zimin tepilib qalsa to'laydi, buni ayrıga shu. Va javobuhu ma qulna. Abu Yusuf bilan Muhammadning uy bilan ziminimiz o'xshash degan qarashga qarata bizning javobimiz yuqorida degandek لأنه ملكها بجميع أجزائها والمعدن من أجزائها وهو دينامده حديثن أكاغن دليل قرطا حديثن لفظ مطلق keldi وفي الركاز الخمس deb keldi degan qarta bizning javobimiz huwa mahmulun ala g'ayri mulki. Bu o'zining mulkida emas, boshqa bir zaminda tepilib qolsa degan gap bo'ldi. O'zining zaminida tepilib qolsa, o'zining zaminida bir baş to'laydigan, o'shir to'laydigan bo'lmagan ekan, uni kelmaydi demoqchi. O'zining zamini degan emas, terg'u yeri, bog', bo'ston yerlari demoqchi. Va fir rakazil xumus degan mushaddiske mutlaq ar-rakaz degan so'z ar-rakaz al-mavjud fi g'ayri mulki degan bo'ldi. İgisi yok bir çöl bayağıvalladın teppaldı. Şununda diğerini köşüş mümkün değil. Hadir Hanefi mazhabının ki işçide iki karaş oldu. Birisi özünün zemini olan üye hemimiz okşaş. Yani özünün uyda tepvason, özgü tava zeminde tepvason 20% kemmeydi o diyen karaş. Yani bir karaş camiat sağıdı gelgen zemin olap kalsa kilbu diyen karaş. Yani Abu Yusuf bilan Muhammad degan qarash hozir 3-qarash keldi. 3-qarash. Birincisi zahir rivoya ishga kelmaydi. Jami sag'irninki yoq zimin dikildi, o'ydigan musulmaydi, ma'qul. 3-si ishkilis kildi. Ishkilis kildi deganga bular hadisning lafzi mutlaq keldi. Buning o'zining uyida, ziminida, boshqa odamning ziminida deb bunda ayrish yo'q-ku. Nerede tapasa kildi dedi. Yani bu hadisten istidlal qarta cevabımız ve huve mahmulun ala gayri mulki. Abu Yusuf bilan Muhammad özünün uydu teppason, zimin teppason kildi dedi. Biz yo'q dedik. Yo'q desek hadisning ona ve fir rakazil xumus dedi. Özünün ziminini, başqa adamning ziminini yoki özünün uyi deb ayırdımı desa onun bunda cevap berdi. Bu hadisga fir rakaz degan so'z الركاز الموجود في أرض غير مملوك لأحد. بركنن ilkide bo'lmagan. Zimini tepilgan deb bunda tushunamiz. O'zining ziminindagisi g'ayr murod deymiz demoqchi. Men bilan xas qildik demoqchimi? Ben xas qilgan narsa balki ash mulki degan narsadan tushunilgan. Mushu uy, zimin kimning mulki? Falanaxning. Bundan bu mulk tigi bilan o'zining bu. Tiyula o'zim olgan ekan, buning ichidan nima chiqsa, o'zining mulki degan bir mazmun bo'lishi mumkin. Shu mazmun bilan xaslashtiryapti. Xuddi masalan, shu zaminning to'pisi masalan. Shu o'yning to'pisini ko'lab, bir mashina to'pini chiqarib berib akkasi bo'ldi-ku, shunga o'xshash deb qaragan bo'lish mumkin. Yo'q, bunga tepshilan xumus ayrimaydi deydi. Ha? Uyduğun tepsilen xumus ayrımıdır. Yani bu hissat şuna kolu çiğendiğin ki bir yıl ölse andın onun havl oğan ki andın 20% ayrı da o başı gel. Adem tepüyle şırıllam şu gaçlı şu çağda 20% ayrı tanıdı diyemezler. Özden mülkede olsa ayrımaydı. Yani biraz zaten karşı hazır. Bu şu muhtemet karşı şu metnil muhtardaki özünün üyü olsun, özgü tava zimin olsun. Tepüleşilen 20% ayrımaydı.
قال وإن وجده حربي في دار الإسلام فهو فيء. Endi bizlar islom davlatiga kirgan urush holatidagi davlatlarning fuqarosi bo'lamdi yoki faqat ahdi paymon to'xtam qilishmagan urush holati emas, to'xtam holati emas. Bunda davlatdan bir kafir 15 kunlik vizitdan kirib islom zaminida bir kan boyligini topib qilib qolsa, unga hech nima bermaymiz. Tepag'an boylik nomi esa fay hisobida musulmonning o'ljisi hisoblanadi. لأنه ليس من أهل الغنائم. Çünkü o ganimet olca aldığan kişilerden emas. Yani İslam diyarda yaşaydıgan ehli zimmegenim için mağluluğunu vermez. Bugün kafir olsak, bu multazim bir ahkamul İslam. İslam kanunu boysunup Müslümanlığın ki halifsinin taati kirgendiken ve tölem tölgendiken lahum malina aleyhim maleyhinde muamele işlerde biz okşaş muamele kılımız, ayırmayımız, Kur'an'ın oturda digendek Müslüman. قال ومن وجد كنزا فيه علامة المسلمين. Bir yan ko'lab yoki bir yaldan bir boylik deb bo'ldi. Ya'ni ko'malgan bir boylik bu. Kenziyani ko'pincha shu jahiliyat vaqtlarida ko'mib qo'ygan narsa. Bizning yurtda masalan Budda diniga e'tiqod qilgan chaqlardan tortib ko'mib o'tgan shunda oltin va kaza qabra shunday narsa. Endi o kenzda 5dan 1ni to'laydi buning ittifoq. Ama şu kenziga qaraymiz endi. Musulmonlar yangi masalan ziminligi yo'g'on o'qigan chaqda ko'lab topgan shunda ko'milib qolgan boyliqlar ko'pincha kafirning o'ldi. Lekin hozir musulmonlar shu islom diyorida 1000 yildan ortiq yashab, ulumi mol ko'mib qo'yib, kengkili tepildigan ish bo'lgan ekan, biz bunda tepilgan boyliqqa qaraymiz deydi. Bu tepilgan boyliqda musulmonning belgisi bo'lib qolsa, بإن كان في مصحف مثلا بالقرآن çıktı أو كان عليه مكتوبا كلمة الشهادة يزلغن بلطه أو اسم ملك من ملوك الإسلام Müslüman padişahının birisinin ismi yazılıptı فهو لقطة bu tepülengan mal dünya isabet buldu. Bu kitab-ı Luqata'da bayan kılındığı ahkamları. لِعِلْمِنَا أَنَّهُ مِنْ وَدَى الْمُسْلِمِينَ. Çünkü biz şu belgilere karab bunu Müslümanlar kömep koyaptiken deb bilemezdik. Fela yakunu ganimeten. Bundan iken bu ganimet olca bulmaydı. 5'ten 1'ini ayırdıgan işmi yok. 5'ten 4 kısmını kaççıda ile olduğu işmi yok. Bunun ilgisini izleyemez. Kâle ve inkâne fihi alâmetu şirk. Müşriklarının, kafirlarının belgileri olup kalsa tepölendiğin aşıbaylıkta kes salibi, kres belgisi ve sanam, bud ve nahvihima فهو من مال المشركين. Yani bu müşriklerin mal dünyası iken bizim kolumuz uçtu. Ondan iken feyekunu ganimeten bizge olcu buldu deyimiz. Fefihil humus. Ondan iken bunun 20%'ni töleyimiz. Vel baqi lil vacid. 80%'de tepe vavucuğa buludu. Ve ma la alamete fihi. Fakat hiç kanda belge yok. Ya Müslümanın belgesi yok ya kafirinin belgesi yok. Bunda bir baylık olup kalsıyor. Ukanmayı kalsak. Kıyla bir karışta huve luqatatun li teqadumil ahd. Bu tepe olungan. Yani Müslümanlarınki mal mülki. Biz bunu tepe olduk da parayımız yok. Çünkü 300 yıl oldu. İslam diyarda Müslümanlar yaşayıp mal dünyanın kömek koyup neçe esir ötekliğe ahval buldu dedi. فَالظَّاهِرْ أَنَّهُ لَمْ يَبْقَ شَيْءٌ مِمَّا دَفَنَهُ الْكُفَّارِ. Bunda karışak eniq chiqib turdiki 1300 yil bo'lgan ekan kafirlar ko'mib qo'ygan mol dunyodan asosiy bir narsa qolmadi. Hammani musulmonlar tepib ap bo'ldi. Endi hozir uchrig'ini musulmonlarning ko'mgan mollari ekan deb tushunamiz deb bir qarash. Vaqila hukmuhu hukmu amwalil jahiliya. Uning hukmi jahiliyat mol mulkidek, ya'ni kafirlar ko'mib qo'ygan mol mulkdek bo'ldi. Li'annal kunuza g'aliban min al-kafara. Chunki bu ko'milib qolgan dunyoning ko'pinchisi kafirlar tarafidan ko'milgan bo'ldi. Va hada kulluhu idza wajadahu fi falatin ghayr mamluk. Bu yuqorqi ahkamlarning hammasi igisi yo'q bir zaminda tepilib qolishunda deydi. Yani igisi var bir zaminda boshqalar tepib olsa degan undikildi. Falat çöl bayavan. Qala fa in wajada fi dar rajulin malan madfunan min amwalil jahiliyati. Yani bir kişinin zaminida, hoylista, qorusida, uyda, zaminida jahiliyat
vaqtidan tatib ko'milib qolgan undan mol dunyoni tushirib qolsa, kanz uchratsa, fa huwa liman kanat ad-daru lahu. U ash bayliq uyning egasi kim bo'lsa, shuning uyning egasini. Wa huwa al-mukhtattu alladhi khattaha lahu al-imam 'inda al-fath. Endi bu uyning egasi kimda? Shu zimin musulmonning qo'liga tushgan chaqda, shu chaqdagi qo'mondan yoki islom xalifasi shu joyni kimga bo'lib bergan bo'lsa, uylik zimin qilib bo'lib bergan bo'lsa, shu kishining bo'ldi deb. Xattadagi aslida sizg'anni ko'rsatib, shunday zimin bo'lsa, bir yana sizib, mana siz uy silib o'tirang, yana bir yana sizib, mana siz uy silib o'tirang deb shu pishib bergan ziminim. Kimga pishib berilgan bo'lsa, musulmonning qo'liga tushgan chaqda shu kishining bo'ldi deydi. Mana diqqat qilinglar. Islom futuhat bo'lgan chaqda kimning qo'liga tushgan bo'lsa shuning bo'ldi ekan. Hozirgi egisini emas. Wa qala Abu Yusuf rahimahulloh huwa lil wajidi. Abu Yusuf rahmatullohi alayh kim tepasi shuning bo'ldi. Wa fihi al-khums qiyasan ala al-mawjud fi al-mafaza. Cho'l bayavallada tepag'a narsaga o'xshashlam 20% ni to'laydi tepag'acha. Qolgan 80% ni tepag'an kishi o'zi xajaydi demakchi. Nima uchun? Li'annahu huvallazi azharahu wa hazahu. Chunki buni tapqadan ziminning tigidan ustiga chiqargan shu. Va hazahu qo'l ilkiga kirgizgan, qo'lga kirgizgan adam shu. Walam yumallikhul imam. Walam yumallikhul imam degani ash bayliqni ash zimin musulmonning qo'liga tushgan chaqda uylik yer qilib taqsim qilib bergan chaqda ash qo'mondan imom ya davlat raisi uylik mulk qilib bergan kishiga ashu ostidagi bayliqdan bilib o'tmagan uni. Ziminni o'ysilib o'ttirib bergan, lekin tiyidagi bayliqni bundan tiyidagi bayliqni sining deb bergan yo'q deydi. Walam yumallik al-kanz lil-mukhtat demakchi. Li'annahu law mallakahu al-kanza ma'al ardi, chunki o ziminni bir-birib ziminning ichidagi depi dunyoni o sening deb berib qolsa, bu adolat bo'lmaydi deydi. Abu Yusuf'ninki ko'z qarashi. Walahuma lit-tarafayn ashu Anibin Azab hesab qilgan qarash shu. Buning dalili anna al-mukhtat lahu milkul ardi bil hiyaza. Ay dastlab uylik mulk qilib topshirib olgan kishi bu zimin qo'lga o'tgandan keyin shu ziminga ega bo'ldi deydi. Hiyaza qo'lga tushdi. Qo'lga tushgandan keyin ziminga ega bo'ldi. Fayamliku zahiraha va batinaha. Bu ziminga ega bo'lgan odam ziminning ustidagi to'pa tash shig'ilga ega bo'lgandek, ustiga o'ysilib o'tirishga ega bo'lgandek, ziminning ostidagi bayli bo'landi, qum bo'landi, hammaga ega bo'ldi deydi. Wal mushtari malakaha bil aqd. Setib olgan kishi ash dastlab to'masan, ash xotanni xatri qilgan chaqda Bug'roxon ya Musa Qidirxondan do'ga uyni bo'sin bir bo'sin bilib bergan bo'lsa, an bu kelib necha odamning qo'lini qo'yib bandan biz tag'isi yana biz tag'isi setib munda qilib ba'zir so'l setib bilan boshqa bir qo'lga yetkazgan bo'lsa demakchi. Bu setib olgan kishi musliminni so'l setib bilan qo'lga chigizdi. Setib olgan bo'lgan ekan qo'l ilkiga tushdi. Ham setib olgan kishi shu burunqi egizga o'xshash ziminning ustuna va ziminning ostiga bayliq hammaga ega bo'ladi yoki ziminning ustiga ham ega bo'ladi. Ziminning ustiga ham ega bo'ldi deydi. Setib olgan kishi. Fayamliku zahira dunal batin. Lekin asli imom uylik mulk taqsim qilib shu ziminni bergan kishi ham zohirini ham botinni hammaga ega bo'lgan deydi. Fabaqiya al-kanzu ala mulki sahibil xutta. Undan keyin zimin hozir so'l setiq orqali qo'ldan qo'lga o'tib boshqa bir odamning qo'liga o'tib mulk bo'lib ketgan bo'lsa-mu, lekin ziminning ostidagi bayliq kimdan? Tunji ash bo'lib berilgan kishining deydi. Masalan, bir odam beliq tutdi deydi. To'ni sapda beliq tushdi. Tushgandan keyin bu beliqning ichida asli bir
qimmat go'har bor ekan. Bu odam shu baliqni shundan ochib sotdi. Sotgandan keyin bu baliqni olgan kishi uyga chirqlab shunda yasa, shunda olmasdan bir chiqdi. 1 millionlik olmas. Lekin bu olmas kimning oldi? Baliqchining oldi. Ag'adan olmaydi deydi. Bu baliqni olgan ishiga olmasdan bo'lgan. Shunga o'xshash ziminni sotib olgan odammi? Ziminning ustini olgan hisobda. Yoki ziminni oldi, lekin uning ichi boylik bunga kirmaydi. Şu ziminni setili ülkeye tushgandan bizlar chekmaydi degan gap shu. Mujahir rivoya ki musho tarafaynninki qarashi Hanafi mazhab i'timod qilgan qarashi shu. Va amma qawluhu, yani qawlu Abi Yusuf, law mallakahu lam yakun adlan. Dastlab uylik yer qilib taqsim qilib bergan chaqda bu ziminning ichidagi boyliqmi sizninki deb berib qolsa adolat bo'lmaydi bu dedi Abu Yusuf. Bunun qarta javobimiz qulna va ma'murun bil adli bi hasab at-taqa. Bu qo'mondan, o Fatih ya padişah bu kishining yetishicha adolat bilan taqsim qilib berishga tirishadi. U ishida boyliq bor, boyliq yo'q deb buni nim biladi. Hammaga taqsim qilib bergandek berdi. Bo'ldi, uning adolat qilmadan ular demaymiz uni. Ve ma vara'a zalik, yer astidagi boylik va u tutmaydigan boyliqlar g'ayru dakhilin fi wus'i. Uning qo'l ilkida emas. Wa illam yujadul muxtattu, asla shu zimin ay 1000 yil burun zimin qo'liga tekkan shu kishi yo'q bo'lsa, yo'q ham albatta. Chunki necha surat ketganmi? Yo'q. Degan buni bunda farz qilgan bo'ldi mesela. Hozir musulmonlar mesela Konstantiniya İstanbul'ni fath qilgandek, yani bir janchilik qiliblam İtaliyaning Vennani fath qilsa, fath qiladigan o'sha disida keldi. Rumiya fath qilsa, fath qilgan Rumiyaning Vatikanni bir bo'lib berdi, yana bir bo'lib bunda bo'lib bersa, ondan o Vatikan bo'lib berilgan musulmonning ziminidan bir narsa chiqib qolsa, shu muxtatlar bor. Bu mümkün iş. Müslümanların 1000 yıldan tartib qo'l ilkida bo'lgan ziminlarda bunun asli muxtat lahu, yani al-muxtat yo'q. Asligi bo'lmagandan keyin qanday qilamiz? Khaliwaratatihi, uning mirosxo'rlari. Yani bu balki Arab diyorlarda ma'lum bo'lishi mumkin, chunki bu nasabni unda saqlab keladi. Bizda bilmaymiz, uzun muddat o'tib ketsa bilmaymiz. Khaliwaratatihi va warathatihi hakada. Yani şunun avladidan kim qolgan bo'lsa, shuni oldi demoqchi. Fa illam yu'raful muxtattu, am shu chaqda, shu fath qilingan chaqda shu zimin kimga bo'lib berilgan bo'lg'iydi, buni bilmay qolsak, hozir bilmaymiz hamda. Fali aqsa malikin yu'rafu laha. Oxirgi biladigan kishi berib to'xtaymiz. Bunu belki hem de hazır şu ziminni setib olgan bo'lsin, şu kishining mulki bo'lgan ekan, ash kishiga desek mi buldum? Ashunga bilib berilgan. Ama yozildimi ashunda Davidin o'ylikya, nimaga deb birdi-ku, bog'liqya deb. Shunga o'xshasin. Biraz kim o'yani ashunda sen menga o'ysilab, bog'silab o'tag'ini endi bo'lib berganda kel bo'lsin. Anda mujohidlik bergan chaqda shu ziminni o'ysilib o'tda yoki eg'il qilamsa, yoki kirib qilamsa, o'zing foydalan deb taqsim qilib bergan bo'lsin. Endi hozir sharoitda biz o ziminni istiqboragan kimga bo'lib berganini uqmaymiz endi. Tushunami? Mu'allikin shu setib olgan, shu kim egisi shu zimindan desa, shu osi bo'ldi. Masalan, shu zimindan chiqqan to'pa, qumni ko'lib, bir mashina qum to'pini ko'lab boshqa yerga chiqib setiltamdo ya kishasamdo, shuning haqiqati-ku. Shu qumning o'rnida go'har boyliqlar chiqib qolsa-mu, shudan foyda. Hali qumni boyliq hozir. Endi mazhabda nisab bekitadi. Ba'zi mazhabda bekitmaydi. Nisab bekitmaymiz, nisab bekitmaymiz deb chiqadi. Nisab bekitish shu muvofiq. Shuning uchun nisab yetmagan narsa u cho'ng bir boyliq deb qaralmaydi. O'zidan. Endi bu mazhabda
zakat va shunga o'xshashda qimmatini bersin bo'ldi degan qarash bor. Lekin qimmatini berishimiz-mi mumkin, ya'ni bizga bo'yicha. Mesela qimmatini 5dan 1ni. Ba'zi masalan bitta chiqib qoldi. 1 millionlik. Buni cho'qib pasmaga olmaydi. Nimasi qimmat yo'qolib ketdi, undan shu puldan bir dona. Misal oltin kumushdan misal 85 gram oltin misolida. Shu rajih qarash shu. Shu ma'dindimi nisob kuchga ega. Nisob belgilangancha oltin kumushni hisob qilgan rajih qarashda. Masalan, to'g'rilanib ketgan chiqimlarni chiqarib Hemen çıkartıp sak kirimge 20%. 25 ming ko'rsa, ondan 20%. Yani burun qavaqida bu kanz, bu ma'danlar jiq kuch sarf qilmay, chiqim qilmay, shunda biza eshitib qolsin, ko'lab qachli oldigan manda bir narsalikdan. Endi hozir buni nurg'un chiqimini qilib, ko'lab, hatto nepitdak bunda ba'zi narsani qilishni, zavqli narsani qilib ondan oldigan narsa. Dağıtken çıkımını sağlayın. Kâle bâbu masarifiz zekâ. Zekat qaysi o'rinlar sarf qilindi? Zakatni beradigan joylar. Ve humul-ladina zakarahumullohu ta'ala fi qawlihi innamas sadaqatu lil fuqara'i vel masakin vel 'amilin 'alayha vel mu'allafati qulubuhum ve fir riqabi vel gharimin ve fi sabilillahi ve ibnis sabil. Faridatan minallah vallahu alimun hakim. Baş ayette 8 o'rinni belgilab o'tdi Alloh. Surat Tavba 60. oyat bu. Oyatning sababi Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zakatni joyiga unda kelgan bo'yicha taqsim qilib berayotgandan keyin ba'zi munofiq, nadon, ko'ngil odamlar bu bizga nima bermaysa, ana ba'dan mana bermadan degandek e'tiroz Yok bunda tenge bunu yaptı yapını kıyıldı. Minhum men yunmizike fis sadaqat. Fe in u'tu minha radu ve in lem yu'tu minha idahum yashatun. Ama ayından kıygandiken andan Allah Teala zakat degan ma o'rinlar birdigan narsa. Rasululloh o'zining xohish bo'yicha xalqqa yag'ir falan bunda qilmaydi deb narsalar olgan bu. Bundan keyin shu zakat berildigan joyini Allah Teala padişahlığa, halifeliğe, hakimliğe xalqancha taqsim qilganda tashlab qo'ymay, o'zi belgilab etgan. Uni unda medila qilolmaydi. Ma'lum bak muhim nuqta bu. Ham bu yerda zakatni yig'di va tijoratchimi deydi-ku, pul tepish degan va hammadan topadi. Lekin pulni joyiga haydayolgan nochedi. Joyiga haydash masalasi. Zakatni to'plab keyin unda uni yo'q chechasi bo'lmaydi. Bundan joyiga yetkazish masalasi bek muhim. Chunki Alloh taolo shu 8 o'rinni shundan bekitib qo'yib, mushahidaysa deb bekitib qo'ydi. Islomiyatda ilgariki podshohlik qanday qildi? Shu boysiliq shunday narsani yig'ib, o'zini qasr yasamdi, o'zining shu turmushi rahat-farog'at uchun hayz oldi. Uni kambag'alligiga yana birisiga undan qilgan. Askarlik haydash mumkin. Lekin unda bechoraga berdigan ish yo'qdi. Yani şu İslam'ınki zakat tüzümü biz yukarıda bayan qilgandek bu baylıqni musadir qilib bilan kambag'al berib turgan kommunistlik emas. Yoki kapitalistlik boy bo'lib ketaverib kambag'al o'lib yanjilib tugaydigan emas. Boyninki ortiq ilvatsekmi uning bayliqni ta'sir etmaydigan rahat farog'at ta'sir etmaydigan qismini ilib kambag'alning hayotini to'zgan va turmushini shunday ham qiyinchilikdan xalos qiladigan bir ishlatish orqali jamiyatni eng tuvan bir farovonlik holatiga yetkazib qo'ygan ekan. Buni kommunistlarmi, kapitalistlarmi, yana bizning hozirgi demokrat davlatmi hech qaysi vujudga chiqarolmagan bir qiyin masala. İslam buni hal qilgan. Şu ayette 8'ni sanıdı şuna ama qala illal muallafata qulubuhum faqatlan 8'nin içinden birisi
çıkıp gidiyor hazır değil. Yani 7'ge kalırdı bu demek. Yani bir mazhab. Bu çıkıp gidiyene el-muallafat kulubuhum. Yani kalbini İslam'a mail kılış için zekat verdiğin kişiler. Ama muallafat kulubuhum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bir xil emasdi. Bunun içinde o'zi kafir, lekin şu obdan pulni bersak, buniki musulmon bo'lib qolishi mumkin. Bunda kishilar masalan Safvan ibn Umayya degandek odamlar G'azotda Hunaynga qatnashgan, o'zi kafir. Yana bir turi ziyonkashlikdan saqlangan va yendiki o'zining qavmi ashirati jamoatining ziyonkashlikdan saqlangan kishilar. Eski adam bo'lib qolsa, ma'lum bizga ziyonkashlik qilmasin, islomiyatga zaharxandalik qilmasin desak, azroq bo'lib, uni ziyonkashlikdan saqlagan kishilar. Masalan, ba'zi shoirlar o'ttigan, musulmonni hajvini qildigan, musulmonni so'kadigan, masalan. Yana ba'zilar yangidan musulmon bo'lgan, yangidan musulmon bo'lib, islom qalbida obdan o'rnamagan da lanishib turgan kishilar. Yani bunu birab takımı müstehkemleştirmez. Bu yangi musulmon bo'lganlar intayin muhim. Nima uchun? Yangi musulmon bo'lganligidan bunun ailesi, urug' tuqqanlari, qavm jamoati hammasi qarshi turdi. Mesela Mısır'da Hristiyandan birisi musulmon bo'lib qolsin, bunun bütün urug' tuqqanlari, ota-onasi, akirlari, hatta bütün ag'ina, qavm jamoati hammasi buni tashladi. Bunda ahval so'raydigan, ya yo'qlaydigan yoki turmush qiyinchiliklar savolda urug' tuqqanchiligini bütün vazifasi. Bu yolg'iz munda qoladi. Undan keyin bunga yararli bo'lgan iqtisodiy kapolat bo'lishi lozim. Yevropada shunda bir ingliz masalan musulmon bo'lib qolsin, uning tuqqanlarini tashlab turadi. Bir insofliklar chiqargan normal muomala bo'lmasa, asosan uni yetim qoldiradigan. Undan keyin biz buningga shu zakatdan berish orqali buni islomiyatda sabotli turishga rag'batlantiramiz. Yana ba'zi musulmonlarning unda cho'nglari bor. Bir qabila boshida, tariqatning boshida deymiz, shunda bir cho'nglari bo'lib qolsa, buningga bersak, kofirdan ashunga o'xshash shunda bir cho'ngli bo'lib qolsa, bu qiziqib musulmon bo'ladi deb shunga Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Hunayn g'azotida bizga binas barslar deb kelgan shunda cho'ng qabila boshlig'i bo'lib qolsa, mushu jilg'idiki mush qo'yni hamma ala deb qo'ndirdi. Yani biz size yüzüge bunda bergan ekan, bular nima deb o'ziga ishonmay, umumu shuni berib, bu Muhammad namratlikdan ensirmaydigan, faqat qo'rqib qolmaydigan odamdek birdigan bu deb qilganiga butun qavmi boshqa qabila boshqa ulug' musulmon bo'lib, hammasi bundan. Lekin ansarlarga bermagan shunama ansarlar bermagan. Uchun bunun iymoni mustahkam. O pul, mal bersin, no'qmaydi. Shu ansarlar ba'zi yosh nadallari azroq gap so'z qilgan chog'da bu jihatni biz qilsak, endi sepimiz qatilganlar yuztagidan millionlar hozir bunda quruq qaytamdi degan ashuna jiga bu sizning qilgan gaping nimaga? Hamma insonlar mal dunyoni mansas Rasululloh bilan qaytishni xohlamamsizlar deb onun ko'ngli og'ir. Bu haqiqiy va iymon mustahkam bo'lgan kishilar mavzuna biramni ba'manda onunla munosabatsiz. İslamda yeni kıdığaş şu yok. Lanışıp adamlar yenip geçiş mümkün. Ya ganimet ayeti tüşkenin kenki iş bu. Bu nima nakal deymiz. Yani imamninki aslında bir yutilgan hukuk oldu. Hem bunu humus dairesinden belgen buluşu mümkün. Yani mücahidninki nesibisine emas. Çünkü mücahidin nesibisine özünün ruhsat sürab, Havazin kabilesi 18 gün saklavar Resulullah ama Havazin kabilesi bizden qaytırıp basla belgen buluşu deb kelgan çağda ben 18 gün sakladım. Taksim qilmay turib kelib qolsanglar bir o'taydi. Taksim qilib bo'lganda kelsalar, men o'zimning mana tekkinni qaytirib beray. Qolgan mujohidlar hammadan o'zi erkin xolis qaytirib bergan ekan, hamma mujohidlar qaytirib bergan. Yani o mujohidlar taksim qilmayrim. Bawo shu musulmonlarning qo'mondoni o'zi xohlagancha shunda bir taksim qilib oladigan doiradagi mol-mulk. Kabir muqaddas. Safvan ibn Umayya şu çağda kabirde qatnaşgan. Şunu yüzdüge bergen. Yüzdüge şu çağdaki 100 milyondek pul.
Bundan keyin buning turlari muallafat qulubning turlari jiqimda. Mesela chiqib akasak, shu islom nimasini mustahkam qilish uchun beradigan narsa. İman aciz kişiler bo'lib qolsa bir emas. Yoki buniki musulmon bo'lib qolar dedigan bo'ldi. Yoki islomga ziyon yetkazmasin dedigan bo'ldi. Endi hozir muallafat qulubim mushu yo'q deyiladi bizda. Yoki mushu ixtiyorni yozgan chaqqa qadar yo'q demakchi. Hozir mana mushu burunqi nim bo'yicha mazhabni tutmoqni yo'q deyish mumkin. Mazhab qarashini tutib. Şunu buradan gel. Hozir Hristiyanlar ta'liful qulubni shuni qilyapti. Yani şu puldan Hristiyan qilmaydi. İslamdan chiqib o'tdi. Ya Hristiyan qismi shundaroq qo'l bo'ldi. Ham shu Afrika yoki Osiyada Hristiyanlar necha milliard pul xarjlaydilar yili musulmonni dindan chiqarib o'tish. Fa innalloha ta'ala a'azza al-islam va aghna anhum. Endi hozir sharoitdan shu chog'da shu 7-asrman muallifning shu chaqqa qadar xulafa Rashidin undan islom xalifalari bunda davomlashib islom podshohliklari davomlashayotgan chog'larda Alloh taolo islomni aziz qildi. Ularga bizning ehtiyojimiz yo'q. Endi bu yerda ehtiyojimiz yo'q degan bir nima bor. Ammo bu ashulga ehtiyoj borlikdan islomni kuchlantiramiz deb bildigan narsami yoki bu musulmon bo'lib do'zaxdan qutulib qolsin deb ashadan qutulish uchun bildigan narsa ma'no ayirishlar. Har ikki ehtimol bor. Wa mana'ahum Umar radhiyallohu anhu fi zaman Abi Bakr radhiyallohu anhu va qala la nu'til daniyata fi dinina. Hazreti Abu Bakr xalif chaqda, Hazreti Umar vazirdi, shunama mushavir va vazirdi. Shu chaqda ba'zi kelgan kishilarga siz bilmaysiz dedi. Degandikan, buni qilib Hazreti Abu Bakrdan qashirib, bu xalifa silmo, bu Umarmo. Siz qaranchiqmi bu yerda? Hozir Umar bilmaymiz deydi-ku. Degan Hazreti Abu Bakr birimiz deydi. Umar ya bilmaymiz degandikan, bular bu xalifa Hazreti Umarmo, silmo degandikan, agar xolisa shu Umar xalifa degan. Shunga gap hisob degan. La nu'ti daniyata fi dinina. Biz dinimizni tuvan qilmaymiz. Din hozir aziz. Ulug'imda yalvag'anda pul berib, bizga unda bizning sabimizda turib bergan degandek unda bir ehtiyojimiz yo'q bunga. Zalika shay'un kana yu'tikum Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ta'allufan lakum. Sizning ashi diyanatınız su soğaçqa, lanışıp qalğan kişi boğaçqa, Rasulullah sizni sal müstahkamrak tutsun, imandan tehlik etmesin deb berdi buni. Ammal yawma faqad a'azzallohu din. Bugungi kunda, yana shu Hazrat Abu Bakrning, Hazrat Umarning xalifa chaqlarida Alloh taolo dinni aziz qildi. Fa in tabattum alal islami va illa fa baynana va baynakum as-sayf. İslamiyatda sabırlık bilan tursanglar turinglar. Bo'lmasa bizning oramizdagi masalani shu qilich ishlab qiladi. Urushimiz bilan demoqchi. Nima uchun desam-da, Hazrat Umar shu ta'liful qulubdan maqsadni unda tushungan. Ta'liful qulubdan maqsad İslamiyat raus qad ko'tarib davlat kuchliq bo'lmagan chaqda ashuni ancha-muncha ashuni pul xajlab buni ziyonkashlikdan saqlanamiz yoki buni lanishib qolganini mustahkamroq qilamiz deb bunda nimaga sarf qildik. Endi hozir islom davlati kuchib ketdi, ba'msak bo'ldi deb bunlar. ووافقه على ذلك أبو بكر والصحابة رضي الله تعالى عنهم فكان إجماعا. Hazreti Abu Bakr xalifa bo'lgan ekan, u ma'qul keldi, boshqa vazir uzra sahoba kiramlarimiz ma'qul kelgan ekan, bu ijmodek bir narsa bo'lib ketdi. Shuni Hazreti shu Abu Bakrning zamonini tartib muallafati qulubning sami tushib ketdi, 8 7ga qoldi dedi. Bu ham mazhabning qarashi. Lekin jumhur ulamolar ya qachon shunga ehtiyoj bo'lib qolsa ta'liful qulub bor. Chunki musulmonlar kuchib ketdi-da, bu hozir qadar mazhab kuchib emas. Hozir ajizlab ketdi. Shu ajizlab ketgan chog'da, ya'ni shu ma'noni tushunsak, bu ta'liful qulub islomni bunda kuchlantirish uchun deb qolsak, islom ajizlab ketib qolsa ta'liful qulub bor. İslam küçük bir qaz ta'liful qulub yo'q. Manda mazmun chiqadi. Yani bu mazhabning tahlili bo'yicha shunday bo'lishi kerak. İllat qaraymiz. Shu illat topilsa, hukmmi al-hukm yaduru ma'al illati wujudan va adama.
Anda bo'lish kerak. Lekin bular Hazrat Umarning zamonida shuni islom aziz bo'lgan ekan, to'xtab ketdi. Undan keyin musulmonlar ajizlab, mustadafin ahli Makkaga chaqirib Madinada shunda ajizlar tikchaq bo'lib qolsa, yana chiqib ketdi degandek bir qarashda bo'lgan. Ayet 8'inde mesela Ayşe sanalgan. Keyin Peygamberimiz zamanında radhiyallohu anhu yok kılandı. İşte yok kılamaz. Azizlik varsa yani şuna evveliyatçımızda bundan nasip kıldığı ayetler oynayışkandık. Ya, illetiga qaraydi. Şu fiqhda bir qoida bor. Bir fe'ldan mushtaq bo'lgan bir so'zni ishlatib, bir hukmni isbotlasa, shu ish, fe'l hükümün illeti was-sariqatu faqta'u aydiyahum sariq degan mushtaq min as-sariqa o'g'irlik qilish qo'lni kesishning illeti ekan. Zinada shunda hamda wal muallafatu qulubun min at-ta'lif allafa yu'allifudan kelib chiqqan. Bu ta'lif nima ekan? Illatgan deb tushun. Ya'ni pul berishninki illat ta'lifga deymiz. Nima qachon shunda ta'lif qilish ehtiyoj bo'lib qolsa, ta'lif qilamiz. Ve sahabe kiramlar aşında düşüngen. Lekin birisini mesela İslam'ı aziz kılış ulan maksat kılmaydı. Aşı kafirni yoki İslam'ı lansıp kalgan adamni tutuldurup bunu bir ehli cenneti bo'lishga bir tartishni maksat kılındı deb qalsak, o davomli İslam'da kuchayib ketgandimi? Davomli bo'ldi. Ba'zi maliki ulamolar shundan uni o'tirib qo'ygan. Bu maksat İslam'ı aziz kılış emas. Şu adamın devlet reisi mesela, kabilenin reisi, aslında çoğunluğu vardı ko ya çoğun bir yazıcı. Bunu biliş, bunu da kafir ketmişsin ma dünyadan işte ibaret. Ondan sonra cumhurdan ki bu çıkıp ketmedi, kaçanmış ihtiyaç olsa ibaret. Lekin ta'liful qulub bunu hükümet kıldığı iş mi? Ya bir şahs kıldığı iş mi? Yani ulamalar tartışılır. Bunu hükümet kıldığı şey kalınba, ya eğer hükümet kılmasa şahsi kısmı buludu da mesela bir sanatçı Müslüman bulup dedi. Mesela Müslüman bulup nakşa alnına taşlaydan buldu. Ama taşlagan diken bunun kirimlerini sokup girdi. Bu nakşa yetişini buldu şu başka bilmeydi. Nakş müziği bulmaydı diken bu iqtisadi jihatdan bunun altını kişinin kullandı. Yani bunun kadar da bulmaydı. Umarken bu İslam'da müstahkem kıldı desek, şunda iqtisad yardım kılır, yenip ketmeslik ve İslamiyet'te çın turuşta yardım kıysa, bu mesela hükümet olsa hükümet kıldı. Ama hükümet yok, şahs kıysı bulandı olsa, bazı ulamalar şahs kıysını buldu. Mesela bir bay, ona öpürüp, daşını öpürüp, maşını öpürüp, kıysa buldu. Ta'lif, şahsının kolduğumu buldu. Mesela kol kesişini mesela açıkçılık vaxtında kolunu kesmegen. Şuna o'xshash ishlar. Bu şeriatga ait tushunganlikdan Hazrat Umar va sahoba kiramdan u bunda ham zahiri yoki uni cho'nqirlab o'ylamaylar bunda ham ijro qilgan ahvol emas, rasmiy cho'nqirlab tushunib, bunun maqsadi nima? Ma'ni bilganlikdan qilgan ish. Ya'ni rojih qarash bu ta'lif üzülüp qolmadi, hozirim bor. Bundan keyin yangi musulmonlarga, mesela Afrikada Hristiyanlar tartib ketayotgan nurg'un namrat musulmonlar şoluga xaysak bo'ldi, o'sha doktorxona seppasak bo'ldi, maktab seppasak bo'ldi, ba'zi davlatlarga bersak bo'ldi mesela. Ta'lif hozir mesela bir davlat. Qanda mesela Qirg'izistondagi bir davlatga 100 millionni bersa, ma musulmonlar azadrak benim qilgan. Yoki O'zbekistondagi bir davlatga 1 millionni berib, ma musulmonlar boshqa xizmat desa, pul, mal, ashundan siyosat nima qildi bular? Oyda 1 million berib, yoki shunda nimadan bizga cho'ng metro qurilishi deymiz, yoki yana suv to'simiz deymiz, oyda sapirib qilsa, bu gapini anglaydigan gap. Bu ta'lif lil hukumat, burun qabila o'rnida viqayatan min sharrihi degan munba. Ziyonkashlikdan saqlangan nima? Ba'zi yozuvchilar bo'lishi mumkin, islomni haqoratlaydigan, ulumoni haqoratlab shunda mesela Mazdaqning ishki degandek yozganlar bor burun. Masalan, endi islomni haqoratlaydiganlar bor. Shuga 1 million berib, sen qancha yozsang yozgin. Musulmonlarga, ulamolarga, Qur'onga haqorat qilgan qilma desa, bu ta'lif. 8'nin birisi şu zakat.
Hadi zakatni ne hajlaydigan masala. Zakatni birimiz degan gapmish. Zakatning 8 masrafining birisi. Yani bu mazhab amaldan qoldi deb biz amaldan qolmadi, hozir taxama ehtiyoj zo'r bo'lishi mumkin dedi. Qala al-faqir. Ash oyatda birinchi o'lab tilg'arni al-fuqara. Nima? Innamas sadaqatu lil-fuqara'i wal-masakin. Wa huwa alladhi lahu adna shay'in. Ya bu az bir narsa bor kishi. Lekin yetmaydi. Turmushda qiyinchilik bor. Vel miskinu allazi la shay'a lahu. Miskin degan hech nimasi yo'q. Wa rawa Abu Yusuf rahimahullah an Abi Hanifa rahimahullah al-faqiru allazi la yasal. Yani bir qarashda bunda ayiribdi. İmam Abu Hanifa faqir degan tilmaydigan, so'maydigan kishi. Vel miskinu allazi yasal. Miskin degan so'raydigan, tilaydigan kishi. Yani o'zini sal xarq qilib, bechora sifatida kishilardan so'raydigan kishi debdi. وروى الحسن عن أبي حنيفة عكس ذلك. إمام أبو حنيفة دن شاگرد حسن إمام أبو يوسف روايت qilgandan boshqacha, yani aksicha rivoyat qildi. Yani bu faqir degan shu tilaydigani shu, miskin degan tilmaydigani shu. Aw miskinan da matraba. Yani bu qandaylarni faqir deymiz, qandaylarni miskin deymiz. Bu ikkisini o'tirib farq deb ayirishda ulamolar nurg'un bahsini qilib talashtash qilib. Bir qismi ya faqir bakrak ehtiyoji var, miskin sal undan to'g'riroq desa, ba'zi aksicha deydi. Masalan, Abu Hanifa'ning aksi zalik deganda oyatdan dalil kelsa, amma as-safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahr. Farqi va kimisi va miskinlar, ya'ni bu biznes ba odamlar miskin dedi. Faqir bo'lsa hech nimasi yo'q deyish mumkin. Masalan, lekin bu oyat shunda qarasak, lil fuqara va masakin birinchi faqirni qo'ydimi? Qo'yganlikin bu faqir eng bisharasi degan bu. Shunga ba'zi masalan tilmaydigini desa faqir deyish mumkin. Tilaydigan masalan bir narsalar salamda yuzi qalaroq qilib tilab nuqlaganlar uni haqli biladi. Falana bu bishara ekan, uni yordam qiladi. Lekin birsan qaytirib men qizinib qoldim deyilmay, uyda intayin qizinib ketganlar. Al-mutaaffif alladina la yas'aluna an-nasa ilhafa. Shama ayatda al-qani' wal-mu'tarid. Shunda ba'zi xalqning oldin to'sab münasibətlərini var. Ba'zilar Allah subhanahu shu uyda o'tirib qizinib qoldi Alloh deb. İkisini ayrışda ajında tahlilini qilib ketdi. لأن الفقير بالمسألة يظهر افتقاره وحاجته. Çünkü faqir adam bo'lsa bu bir narsa tilash orqali uning muhtojligi va namratligi ma'lum bo'ladi. Val miskinu bihi zamanatun. Miskin degan buni bir kesal masalan, o'rnidan qo'polmay yotadigan, ya ko'chaga chiqib ma'maydigan, ashunda bir kasallik yoki ashunda bir ahvoli bor deydi. La yasal. Shunga bu chiqib so'ramaydi. Fal hasilu anna al miskina aswa hala min al faqir. Xulosa kelsak, miskin bakrak bishara chiqishi mumkin faqirdan. Ve faidatul xilaf an mushtalashtarishning bir mevasi bormi desa, buni mevasi yo'q. Lekin ba'zi bir ahvollarda buni mevasi chiqib qoldi. Masalan, tazharu fil awqaf alayhim. Masalan, bir boy men shu binoni faqirlarga vaqt qilyaptim deb hujjat qilgan bo'lsa, shu faqirlar foydalanadi, shunami? Miskinlar foydalanmaydi. Yoki aksicha desakmi to'g'ri? Buningni chiqadi. Va vasaya lahum. Shuni vasiyat qilgan, men o'lib ketib qolsam, menimning 3dan birini miskinlarga sarf qilinglar deb qolsa, shu miskinlik bilan sarf qildi. Faqir boshqacha desak, faqir bundan kirmaydi. Buni foydalanmaydi. Mushunda aslida farq chiqadi. Bo'lmasa zakatning ustida asosan ikkisi berdi. Lekin zakatdimi agar endi ayirib qolsak, bu avliyat jihatdan farq bo'lishi mumkin. Mesela hozir 10 ming ko'y bor. Zakatni bermoqchi ishtama. Oldimizda bir faqir bor, bir miskin bor. Biz faqir bakrak ehtiyoji bor deb qarasak va oyatda shuni birinchi yo'lga keldi bu. Kimga beramiz? Ikkisining birisini tanlash kerak bo'lib qolsa, faqirga beramiz chunki bu eng ehtiyojli. Avliyat jihatdan farq bo'lishi mumkin. Bo'lmasa ikkisi bir turga o'xshashlar.
Qala wal amilu ala sadaqa yu'ta biqadri amalihi. Zakatçı kadrlar yoki zakat idorasida ishlaydiganlar bu o'zining ishi qarab turmushiga kerak bir narsa berildi deydi. Yani bu amil ala sadaqa degan shu chog'da masalan bir odamni mas'ul qilib qo'ygan bo'lishi mumkin Rasululloh. Bir qavmga bir odamni yoki butun shu zakat ishlarga Hazrat Umarni mas'ul qilgan desak, bir odamni qo'ygan bo'lishi mumkin. Lekin hozir hamda bu amil ala sadaqa amil emas, ummal. Bir davlat bo'lib qolsa, buningki bir cho'ng idora, bu idorada necha tarmoq bo'lim, necha bo'lim boshliqi, necha buxgalter, necha hisobotchi, necha chaparmon bunda odam. Ma yasa'uhu va a'wanahu. O'ziga va uning yordamchilariga yetarlik zakat berildi. Zada ala thumuni aw naqasa. Thumundan saman deb qo'yibdi-mi? Thumun. Çünkü bu yerda zakatni 8 bo'lgan shunami? 8 parcha bo'lgan. Zakat berilgan o'rinni 8 turli qilgan. Bütün zakat to'plagandan keyin 8 million zakat to'plandi desak, 1 milliondan amrin alayhaning maaşı qolgan 7ni 7 turlikka sarf qilamiz demdi desa, yo'q, bu mana shu turmushga yetarli xarajatni beramiz. 8 dan biri shu yetsa yetdi, yetmasa uni 8 dan biri boshqa ülüşlerden ammay onun maaşıga biz başka devletninki hazinesinden veremez. Ev naqasa. Li'annahu farraga nafsahu lil'amali lilfuqara. Çünkü o özüne fakirler için hizmet kılışta to'liq vaqtini chiqargan. Fayakunu kifayatuhu fi malihim. Bundan uningki yetarli xarajati shu kambag'allarning mol-mulki bo'ldi. Kal muqatilati vel qadi. Xuddi jangchilar, askarlardek va qozi, mudarris, mushuldek shunning kedin berildi. Va laysa zalika bi ijaratin. Bu ijara emas debdi. Bu ijara emas deyishda, li'annahu amalun g'ayru ma'lum. Chunki bu shu chaqning o'zida, shu chaqdagi oddiy nimada buni manchilik vaqt ketadigan, manchilik vaqt qilib bo'ladigan ishlar buni mo'ljallik bo'lmaydi dedi. Lekin hozircha şu aylık maaş verip şu şanda oturup şu işini kullanıyor. Bundan ki bu burunqa muşqarashqa asasen leysir bir ijara desek, nima bo'lmoqchi? Ya mush ishni qilib turdi, mush ishning muqobiliga shu yiqqan puldan mushning turmushini qamdig'idek bir narsani berib turmiz deydi. Shunday qilib. Bundan ki bu nimani ko'rsatadi? Shu amil ala sadaqa bay o'simi, zakat halol degan. Çünkü bu bir hizmet kılayotgan odamdek, ishlayotgan odamdek. Ammo men bekordan uqtirmay, vaqtim bor deb qasmaydi. Lekin ishlasa, bu boy odam bo'lsa-mu, zakatning maoshini beramiz. Ijara emas dedim yani. Ijara emas dedim, bo'lmasa ijara emas, aslında yeterli bir xarajatni qamdashdan iborat deb bunda. Endi ijara deb qolsa, ashunning o'z vaqtidagi ahvol qarta, bu noma'lum bir ishga adam yo'llagandek bo'ladi. Qildigan ish desa manchilik ish deb belgilab bo'lmaydi. Chunki bu zakatni yig'ib, taqib, bunda qilishga qancha vaqt ketdi-ku, bir odam bo'lmasa, bu mo'ljalab bo'lmaydi demak. Lekin hozircha zakat idorasi ishchi kadrlarni o'tqazib, shunga maosh berib bunday va tahillu lil ghaniy duna al hashimi. Boy kishisi bo'ladi. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tuqqanlari avlodlari az bo'lmaydi. Lima fiha min shubhatil vasakh. Chunki bu qulmonning kiri. Lekin bu la tahillu lana sadaqa deb Rasululloh sollallohu alayhi vasallam anda bekitgan bo'lg'achqa Bani Hashimdan bo'lgan kishi men ma'shamay shuni xolis qilib qo'yay desa mayli. Ammo zakatdan bermaymiz. Yoki davlat sizlar qilsizlar, lekin zakatdan bermaysizlar maoshni. Men boshqa xazindan beray desa mayli. Yani bu Bani Hashim boshqalarga zakatdan masalan beradigan bo'lib, nima Bani Hashim hech nima tegmaydiganmi? Xumsul xums. 5dan birining 5dan biri deymiz. Uluğ sap başında kirim ba. Vel Hashimiyyu awla bil karamati ve tenazzuhi anil vasakhi. Bunda pulning kiridan o'zini pak tutishda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning avlodlari eng loyiq. İzzetlashga eng loyiq. Bundan keyin bulg'a g'animatning xumsul xums.
5'ten birinin 5'ten biri. Haşim'e yetip Beni Haşim'den gösteriyor, Beni Abdülmuttalib'den gösteriyor. Ya Beni Haşim'ni gösteriyor. Şu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ninki Hazreti Fatıma'dan boğan balalarını gösteriyor. Abbas'tan oğladı mı? Şunu çirikti de. Çünkü Beni Haşim olsa şu Beni Abdülmuttalib ne? Hemen öz içki alıdır. Yani bu Abbas'ınki mesela Abdülmuttalib'nin balaları. Ama yani bu Ali, Abbas, Abdullah bulan mesela 10 bala desek bu Abdülmuttalib'nin balaları olan iken yani Haşim da nesep Haşim'i tutuşudu o. Haşim'nin şuna lan töndükini karasak şöylemiz çirikti. Haşim'nin avladı. Fala yuqasu aleyhil gani. Bundan iken bu Benu Haşim'ga dürüst olmaydı degen gap buğulu şunda kolunun kiri, pulunun kiridin bunu pak tutuş ve izzetle sebepten boğaçka Benu Haşim çıkırlattı. Lekin gani olsa gani Haşim buldu bunu. Benu Haşim'ga bunu kıyas kıyıl olmaydı. وَلَوْ هَلَكَتِ الزَّكَاةُ فِي يَدِ الْعَامِلِ سَقَطَ اَجْرُهُ. Zakatını topladı. Toplagandan keyin zakat şunda adam yo'qolib ketdi şu kadrinin qo'lida turib shuni ama undan keyin o bir narsa olmaydi dedi. Ajr dedi, tajovuzan degan bo'lishi mumkin. Bir narsa olmaydi. Lianna haqqahu fima akhadha. Chunki uning haqqi olgan narsani etdi. U olgan narsa yo'qolib ketgandan keyin uning haqqi yo'qolib ketdi. Çünkü adiram davlat xazinasidan maoshini basi bo'ldi. Va ajzat yoki va ajzat desak bo'ldi. وَاَجْزَأَتْ مَنْ اُخِذَ مِنْهُ. Lekin zakatni bergan kishilarning gardinidan zakat saqit bo'ladi. Bu zakat ado qilib bo'lgan bilan o'xshash. Jara tegmagan bo'lsin. لِأَنَّهُ نَائِبٌ عَنِ الْإِمَامِ وَالْفُقَرَاءِ. Chunki u shu zakatchi kadr davlat raisi va faqirlarga vakil yoki shuningki o'rinbosardek bo'ldi. Shuni qo'lga tegib bo'lgandek bir ish. قال ومنقطع الغزاة والحاج وأن في سبيل الله ديان مصرف نكى إزاته وهم المراد بقوله وفي سبيل الله منقطع الغزاة ديان نود عبارات yolda kaptagan cihat çıkan lekin cihat çıkıp koşuna yetişemey bir yer top kaldı ya kaytanmay bir yolda üzülüp kaldı vel hac degan ezgi berip ya qaytishda yolda kapagan kişiler. Muşu fi sebillah muşu maksat depti. Ve qala Abu Yusuf rahimahullah hum fuqara'ul guza la gayr. Abu Yusuf mücahidlarning nimratlari ve hacili bunun kirmeydi demakçi. Li'annahu'l mafhumu 'inda itlaq hada al-lafz. Çünkü fi sebilillah deb qalsa fi sebillah degan so'zninki ikki ma'nosi bor. Bir umum ma'nosi, umum ma'no fi sebilillahga hamma yaxshilik shirkdir. وَلِذِّ الْقُرْبَى وَفِي سَبِيلِ اللّٰهِ nurgun ayette aslında kildi. Yani has manisi kurallık cihadını gösterdi. Ebu Yusuf şunu demekçi. وَلِ مُحَمَّدٍ رَحِمَ اللّٰهِ اَنَّ رَجُلًا جَعَلَ بَعِيرًا لَهُ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ. Bir tügisine ben müştegelini Allah'a yolu atıvettim dedi. فَأَمَرَهُ رَسُولُ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem اَنْ يَحْمِلَ عَلَيْهِ الْحَاجِ. O kişine ondan sen hacılığını toşuyacakmış onda da buyuruptu. Ondan kemiş ha. Yolda minip bulanmay kalgan hacılığını toş işlerimi işletsek buldu deb düşünüptü. Fi sebillah degen bu başka. Ondan keyin İmam Muhammed yerim yolda kalgan hacılığını yerim yolda kalgan mücahidliğe o'xshash deb qaraptı. وَلِأَنَّهُ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ تَعَالَى لِمَا فِيهِ مِنْ اِمْتِثَالِ أَوَامِرِهِ وَطَاعَتِهِ وَمُجَاهَدَةِ النَّفْسِ الَّتِي هِيَ عَدُوُّ اللّٰهِ تَعَالَى. Çünkü hecmi Allah Teala itaat kılış, emir farmanlarını icra kılış ve şeytan ve nefsine karşı bir mücadele kılıştan ibaret boğaçka bu bir xil cihad. Ayollarning ki cihadı hecde bağı yani şuna yakın bir. Bunu olsa bu hec qilgan kishi mi yakın kadar hazır şunda şu cennet şunda alqını apayıp durup turadi. Yani ki japa qiyinchiliklar şu cihadning qiyinchiligiga o'xshaydi. Yani bu masalada Hanifi mazhabida boshqa qarash bor. Fi sabilillah esa talibul ilmni mushu fi sabilillah deb qaraymiz deydi Allah. Talibul ilmni fi sabilillah degandek tushundigan. Fatvoda Hanifi mazhab fatvoda shunda. Yana Imom Kasani
bu bütün yaxshiliklar, xayr saxovat hamma yaxshilikni o'zgartirib, doktorxona salash, ko'rga sash, madras qurish deymiz, hammaga umum deb tushungan. Shafiy mazhab bilan Hanbali mazhab bular davlatning rasmiy maoshliq mujohidlari, jangchilar emas, lekin o'zligidan fidokor bo'lib jangga qatnashgan mujohidlar. Bularga sarf qilsak bo'ldi. Yo'lda qolgan emas, joyiga bir bo'lgan bo'lsin yoki yangidan atlanmoqchi bo'lsin, shularga basak bo'ldi deb qaragan. Undan keyin burada jihad va mujohidlarga haydashda ittifoq. Yani bu yakın zaman ulamalarda mesela Raşid Rıda, Şeyh Şaltut, hazır mı yaşavatkan bazı ulamalar bu da fisebillah diyenini biz umum manası düşünmez. Bunun da cihad maksat desek mi makul? Fisebillah cihad diyen sözü khas desek mi? Bu cihadda biz umum manası düşünmez. Cihad bil kalam, akhbar asası cihad kılış, teşvik asası cihad kılış, mektep kuruş, yetib ulamalarni yetiştirish, da'vatchilarni yetiştirish degandek ham umum mazmunga olib tushunganlar. Bunda qarashim bor. Yani shu haj fi sabilillah bo'lg'achqa qo'l iqtisod yo'q, hajga boray degandimga shunga ba'san bo'ldi degan qarashim. Ham shu munqatal haj, munqatal sabil deganni tushunishda bu yerim yo'lda qolgan kishimi yoki yangidan safarga otlanay desa olmay qolgan kishimi? Bunda tabii asal ulamalar siz deganda endi deb qolgan. Lekin bu marjuh qarash. Rajih shu fi sabilillah degan shu yo'ldagi kishini ko'rsatadi. Bazı diyarlarda aşı cihad bima'na şamil deb qarab islom tashviqoti, musulmonning barlig'ini kuchaytirish, yo'qlab ketmaslikka tirishish doirasi kiradiganlar hammaga fi sabilillah deymiz. Diniy kitob nashr qilish deymiz, o'qiydiganlarga o'qish deymiz, ustozlarga berish deymiz. Masjidlar masalan shu atrof masjid yo'q bo'lgan bo'lsa, xalqlar o'zining yandan chiqilmas samon bo'lsa, zakatdan chiqarib fi sabilillah dars tushirib sasak bo'ldi degan olimlar bor. Lekin bu hamda fi sabilillah degan mazmunni, ya jihad degan mazmunni sal kengaytirib tushunganlar. Moddiy va ma'naviy jihad dairasi kirdi deb tushunganlar. Subhanallohumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka va atubu ilayk.